Urug'ingiz nol chiqsa, nima qilishingiz kerak? Man har kuni mana shu temada juda yam ko'p patsient qabul qilaman. Mana kecha bitta patsientim bor edi, hali uylanmagandi. O'sha buyragi, почка si og'rib kelgani uchun: "Dilnoz opa, o'zi лечение qilib bering, to'ydan keyin o'zi tekshiruvlardan o'taman, o'zingiz ko'rib berasiz", deb oldimga kelib лечение olib berardi. O'zi biznesmen, judayam yaxshi bola. И to'ydan уже yaqinda to'yi, tekshiruvlardan o'tishga keldi. "Dilnoz opa, bitta tekshirib qo'ying, hammasi yaxshimikan, keyin уже sekin to'y boshlayman, xudo xohlasa", deb yaxshi kayfiyatda kelgan. Lekin tekshirsak, urug'i nol chiqdi, spermatozoidlar umuman yo'q. И spermogrammani o'zim ham tekshirdim, haqiqatdan ham umuman spermatozoid yo'q edi. Oldimga xursand bo'lib keluvdi: "Hammasi yaxshimi, hech narsa kerak emasmi, Dilnoz opa, лечение qilmaymizmi, chunki anchadan beri лечение olib yuribmanu", deb xursand bo'lib turuvdi. Lekin shu положение ni aytdim: "Haqiqatdan ham sizda shunaqa, urug' nol chiqyapti", degandim. Birdaniga tushkunlikka tushib qoldi. Kutmagan narsa bo'ldi chunki bu bemorimga, chunki anchadan beri o'zimdan лечение olib yuradi. "Siz gormonlarni ham tekshirardingiz, может, gormonlarni tekshirib ko'ramiz, nima qilish kerak yana?" deb har xil, уже nima qilishini bilmay qoldi. Bunaqa voqealar manda har kuni bo'ladi. Har kuni tekshiruvlar o'tkazaman, gormon ko'raman и o'sha мошонка ni, mayakni hajmini tekshiramiz. Hammasini ko'rib, har doim oxirgi gapim: "ТЕЗА qilamiz", deyman. "O'shanda aniq bo'ladi", deyman. И keyin shunaqa vaqtda ko'pchilik erkaklar: "100% garantiya berasizmi urug' chiqishiga, Dilnoz opa, ТЕЗА dan keyin hammasi zo'r bo'ladimi?" deb aytishadi. Man hech qachon ТЕЗА ga 100% garantiya bermayman, chunki sizni gormonlaringiz ishlab tursa ham, микроТЕЗА da o'sha mayaklaringiz ochib tekshirilganda mayakingizni ichida pishgan spermatozoidlar bo'lishi kerak. Tasavvur qiling, o'rik daraxti. O'rik daraxti birinchi nima qiladi? Gullaydi, keyin dovcha bo'ladi и keyin o'rik mevasi bo'ladi и keyin danagi pishadi, to'g'rimi? Xuddi shunaqadagi gap. A biza ochganda, agar mayakni ochib ko'rganimizda, agar ichida o'rik emas, agar dovcha bo'lsa, u bilan hech qachon urug'lantirib bo'lmaydi. Dovchani yerga eksangiz, hech qachon undan ko'karib o'rik daraxti chiqmaydiyu, to'g'rimi? Faqat pishgan o'rik mag'zidan o'rik daraxtini ko'kartirish mumkin. Shuning uchun hech qachon "100% chiqadimi urug', Dilnoz opa, 100% bo'ladimi?" deb garantiya so'ramanglar, chunki sizlar tirik jonsizlar, ertaga nima bo'lishini hech kim bilmaydi. Uni faqat sizni mayagingizni ochgandagina ichidan agar pishgan urug' bo'lsa, pishgan spermatozoid bo'lsa, shuni olib ЭКО qilish mumkin. Agar pishmagan spermatozoid bo'lsa, u hech qachon tuxum hujayrani urug'lantira olmaydi, undan bola bo'lmaydi. O'shaning uchun ТЕЗА qilinayotganda har doim tavakkal qilinadi и oxiri siz qanaqa masalliq bersangiz, ana shu bo'yicha qilinadi. ЭКО qilinadimi, yo'qmi, mana shundan aniqlanadi.